Assalomu alaykum barchaga hurmatli o'quvchilar, yana bir bor. Bugun sizlar bilan Malta Reading Part 1 ni ko'rib chiqamiz. Xo'p, o'zi Malta Reading umumiy reading haqida gaplashib olsak, birinchi очередda qaranglar, Malta Readingda partlar soni 5 ta bo'ladi. Part 1, Part 2, Part 3, Part 4, Part 5 bo'ladi va umumiy savollarimiz bizda 35 ta savol bo'ladi. IELTSda 40 ta savol bo'ladi, lekin multi-levelda o'zimiz sifrimizda umumiy 35 ta savol bo'ladi va umumiy bizada ballimiz 75 ball bo'ladi, maksimal ball. Ya'ni 0 dan 75 gacha bo'ladi. Ballik shkalada ham aytilgan, o'zi qaranglar. 9 ta topsanglar, B1 bo'ladi. 17 ta topsanglar B2, 26 ta topsanglar sizlar C1 ni olasizlar o'zi. Endi qaranglar, 33, 34, 35 ta topsanglar sizlarda listeningda ham, readingda ham 75 bo'ladi. Menimcha tushunarli ketyapmiz. Endi qaranglar, bugun sizlar bilan mana shuni Part 1 qismidan Part 1 ni ko'rib chiqamiz. Ya'ni bugun faqat Part 1 ni ko'rib chiqamiz. Reading boshqa skilllarni ko'rmaymiz. Faqatgina Part 1 ni ko'rib chiqamiz. Part 1 ga men ta'rif bersam endi, sizga bitta tekst beriladi. Ba'zi bir so'zlar tushirilib qoldirilgan holatda. Ko'pchilik ko'rgan bo'lsa kerak Part 1 ni, ko'rmaganlar uchun mana ta'rif. Sizning vazifangiz shu bo'shliqlarni grammatik jihatdan va ma'no jihatdan to'g'ri keladigan so'zlar bilan to'ldirishimiz kerak. Endi savol mumkin, ustoz, qanday qilib grammatik jihatdan yoki bo'lmasa ma'no jihatdan to'ldira olamiz bizlar deyishingiz mumkin. Bugungi darsda mana shu narsani ko'rib chiqamiz. O'zi Part 1 matnini ko'pchilik ko'rgan bo'lsa kerak. Xo'p, qaranglar endi. Endi qoidalar, Part 1 ni qoidalari. Menimcha Part 1 hammaga tushunarli bo'ldi. Endi Part 1 ni qoidalari haqida gaplashib o'tsak, barcha javoblar Part 1 ni o'zida berilgan tekstdan keladi. Yoki Part 2 dan kelmaydi. Misol uchun, birinchi savolning javobi Part 2 dan yoki Part 5 dan kelmaydi. Hammasi Part 1 dan tekst ichidan keladi. Javoblarning barchasi bo'shliqdan oldin keladi. Imtihonda degan joyiga endi izoh berib o'tsam, qaranglar. Mana bu misol uchun qaranglar, qatorda savolimiz birinchi qatorda bo'lsa, savolimiz 3-qatorda bo'lsa, javobi birinchi, ikkinchi qatorda keladi imtihonda. Bu 100%. 100% oldin keladi. O'zdan bir pastdan kelishi mumkin. Pastdan kelsa nima bo'ladi ustoz? Tepadan kelsa nima bo'ladi desizlar? Haqiqiy imtihonda umuman pastdan kelmaydi. Chunki imtihon standart bo'ladi. Standart testlarda bu tepadan keladi, pastdan kelmaydi. Tushunarlimi? Pastdan kelmaydi. Hammasi tepadan keladi. So'z shakllari umuman o'zgarmaydi. Bu ham imtihonda degan joyiga izoh berib o'taman. Families, ya'ni family javob olsak, u families bo'lmaydi, ko'plik qo'shilmaydi. Yoki fe'l qilib javob olsak, misol uchun present simple'da do fe'lini olsak, u does bo'lib kelmaydi. Yoki bo'lmasa did bo'lib kelmaydi. Ya'ni past simple shaklida kelmaydi. Javob sifatida nimalar kelmaydi? Mana 4 ta qoidani siz yodlab oling. Javob sifatida nimalar kelmaydi? Pronounlar kelmaydi. Olmoshlar, he, she, it. Olmoshlar hamma turi. Gumon olmoshlari, so'roq olmoshlari, yana kishilik olmoshlari, egalik olmoshlari, hamma olmoshlar kelmaydi. Ravishlar kelmaydi. Quickly, slowly, yana boshqa artikellar kelmaydi umuman. Verb 2, verb 3 umuman kelmaydi. Faqat verb 1, present simple shakli keladi. Prepositions, ya'ni phrasal javob bo'lib kelmaydi va raqamlar ham javob bo'lib kelmaydi. Bu qoidalarni yodlab olaylik, hurmatli o'quvchilar. Bu qoidalar erta as qotadi bizlarga. Xo'p, endi qaranglar. Endi texnikalar bilan bo'lishsam sizlarga. Keywordlar. Ya'ni prediction keywords. Nima degan prediction keywords? Grammatik va lug'at jihatdan sizlar ya'ni keywordlar tagiga chizishlaringiz kerak bo'ladi. Hozir praktisi ham aytib o'taman. Keyin grammatika jihatdan
Unaqa qilsangiz bo'ladi. Hozir bu folbinlik usullari, lekin bu 100% to'g'ri chiqishi mumkin. Grammatik jihatdan, misol uchun turgan bo'lsa, noun keladi. Qanaqa noun keladi? Sanaladigan noun keladi. Sanalmaydigan noun kelmaydi. Artikel turgan bo'lsa. Artikel turgan bo'lsa birlikdan. Birlikda keladi. Undosh harf keladi. E'dan keyin. En bo'lgan taqdirda unli harf keladi. Can turgan bo'lsa har doim verb one keladi. Verb to, verb three umuman kelmaydi. Logikani mantiqiy jihatdan o'ylab qarasak, misol uchun mana bu yerda I drink 2 liters of every day. Men 2 litr nimadir ichaman. Mana shunga nima deysizlar? Mana shunga nima so'z olasizlar? Menga aytinglar qani? Kimda ma'no mantig'i yaxshi ishlar ekan? Mana shunga mana. I drink 2 liters of biron nimaga bitta so'z qo'yinglar qani? Qaysi so'zni qo'yasizlar? Qaysi so'zni qo'ygan bo'lardinglar? Water. Yana water. Hammada ma'no mantiq yaxshi ishlaydi menimcha. Xo'p, barchaga tushunarli bo'lyapti degan umiddaman. Xo'p, mana shunga water bo'ladi. Qoida, yana bitta qoida, buni ham yod olinglar, 5-qoida. Qidirayotgan narsangiz haqida qanchalik aniq bilsangiz, uni topish shunchalik osonlashadi. Xuddiki mana shu tepada tushuntirgan 3 ta narsa, mana shu rasmda 3 ta narsa deng. Dars faylini ham tashlab beraman dars oxirida videosi bilan. Mana shu 3 ta narsa deb bo'lyapti. Ya'ni keyword, grammatika, mantiq. Bo'ldi, tom bizga hech narsa kerak emas. Mana shu orqali biz 6 dan 6 ursak bo'ladi. Tushunarlimi? Tushunarlimi? Hozirgacha tushunarlimi? Yozinglar qani? Tushunarli bo'lgan bo'lsa, praktika yutamiz. Yozinglar qani? Yaxshi. Endi qaranglar. Men bitta hisobim. Ammo keyingi praktikada esa o'zlaringiz ishlaysizlar. Boshqa imtihonda tushgan va yana har degan savolni oldim. Bunisi tushib qolishi mumkin. Aynan mart, aprel, mayda tushish ehtimoli juda katta bo'lgan part 1 hisoblanadi. Boshladik, hurmatli o'quvchilar. Ben Loud going to the library, especially on Friday. Ben odatda juma sevadi. It is ya'ni tinchroq deyapti. Kutubxona tinchroq, kutubxonada. turibdi. Shuning uchun buni oldik. He loves the smell of old books and the way the sunlight streams through the big windows. U eski kitoblar hidini va katta derazadan tushayotgan quyosh nurlarini sevadi. Last, endi bu yerga biz Friday deb olamiz, hurmatli o'quvchilar, chunki bu yerda ya'ni vaqt birligi turibdi. Shuning uchun o'tgan juma kuni u kutubxonaga astronavtlar haqida kitob izlagani bordi. U har doim astronavt bo'lishni orzu qiladi va koinotda yurishdi. He read a book about how astronavt degan javobman. Astronaut eat and live in space. He finished the book. U kitob tugadi. Hatto qisqa xulosa emas, report degan xulosa degan. He gives a report to his teacher. U xulosani o'z ustoziga berdi. Uning ustozi hayratda edi. Balki bir kuni u o'zining yulduzlarga bo'lgan journey sayohat haqida kitob yozar va u
e, kutubxonada, ya'ni kutubxonani shelf, shkaflarda turar. Deyapman. Astronaut eats. Qaranglar, mana shu yerga present simple. He, she, it kelsa verb is is qo'shiladi. Ya'ni astronaut birlik eats. Astronauts eat. Ya'ni s almashyapti. Bittasida otda bo'ladi, bittasida fe'lda bo'ladi. Menimcha tushunarli. Praksika tushundikmi? Kurkurona qilganmi? Tarjima ham qilib berdim-ku. Og'iz yaxshi ishlamasa qaytadan kirib chiqinglar. Tushunarlimi? Praksika tushundinglarmi? Yes. Ha. Tushunarli bo'lgan bo'lsa, yaxshi.